Do'stlar, xohlasa bugun do'stim bilan piknikka chiqqanmiz. Слепой, o'sha sizlar bilgan. Do'stim va'da qilganman, 15 mingta bo'lsa, xudo xohlasa Samarqandga aylangan boramiz deganman. 12 mingta bo'ldi, 3 mingta qoldi. 3 mingta, Like xudo xohlasa. Qo'ysani chiqib boramiz. Oy oxirigacha 3 mingta kelib qoladi. Xudo xohlasa, Hayitli shahar. qilinglar, like bosib. Hayit kaytli qo'yishadi do'stim. To'g'ri atmosferalar, ro'za. Ha, do'stim, nima dedingiz? Oba joyi. Joyi dam olgani chiqadigan joyi haqiqatda. Adashib do'stim bilan bilmagan holatda shu yoqqa chegaradan o'tib ketib qolamiz. Keyin qaytib keldi orqaga sirasi. Biz kuzatishni davom etaylik. Hali qiziqlar oldinda bo'ladi, ha, do'stim. Nimani? Kontentmanda. 15 mingta bor. Shart bilan jinnisidan bir olib borib kelaman seni Samarqandga. Чуть-чуть qoldi. Xudo xohlasa.